Hay hay o'lan jon o'lan, kelin keldi yo'lni och, ne ko'z bilan ko'rayki, kelin yarim yalang'och. Sharqning qizi bo'lganda bo'lib sharmi hayosi, bunchalar ochiq sochiq bo'lmasidi libosi. Kelin qaydan so'radim bitta kelinoyidan, kesatdi shu qishloqning Parij degan joyidan. Yo tavba, o'zimizni qizimizmi bu hali? Otabeklar kumushlar kiygan liboslar qani? Ko'ylagi uzun yuluq, yelkalari yap-yalang, voy o'lay, qo'ltiqlari ko'rinyapti-ku, qarang. Ayol kishi bo'lsam ham junjikib ketdi etim, ko'krak yarim ochilib, bo'p turibdi bir yutim. Bu libosda qizlarni ko'rgandim kinolarda. Bo'lar edi g'arbdagi ko'ngilachar joylarda. Yozilardi u joylar eshigiga hammasin, 16 ga to'lmagan bolakaylar kirmasin. Yopiqqina bo'lmasmi axir sina degan joy? Hamma ko'rdi, kuyovga nima qoldi endi? Voy, yirtilib ketganmikin yoki ochgan jo'rtaga? Qaynotasi uyalib chiqib ketdi ko'chaga. O'g'lin so'kar ichida, qanday bo'g'ilmay tursin? Uni u, buni bidib topgan xotining qursin. Badaniga qarasam oriyatdan qaqshayman. Xotinlar hammomida o'tirganga o'xshayman. Qaynona yelkasini yoping deb imlayapti. Yanga der, yopay desam kelin unamayapti. Qaynonasi darg'azab, ichida der to'y o'tsin, kuningni ko'rsataman, qiz bo'lmay beting qursin. Ro'molin uchi bilan bekitib olib og'zini, kampirsholar uyalib chetga olar o'zini. Namoyishga ochilgan bo'yin qo'ltiq yanoqlar ko'zi bilan yeb qo'ysam deb turibdi bo'ydoqlar. Qanday chidab turibdi? Kuyov munchalar royish, kelinning ziynatlarini qilib qo'yib namoyish. Kuyovga qaradim-u, orim kelib bo'ldim lol. O'tiribdilar akam, tirshayib olib bemalol. Shom bo'ldi, tugadi to'y, karnayning o'chdi uni, tamom bo'ldi ming shukr ochiq yelkalar kuni. Qasd qildim to'y qilaman qizim Osiyoxonga, sharqona to'y liboslar chiqqanida do'konga.